Assalomu alaykum. Target tomonidan o'tkazilayotgan Lider 2.0 loyihasi doirasidagi olimpiadalarni hozir tuman bosqichi bo'lib o'tyapti. Birgalikda jarayonlarni kuzatamiz. Ketdik. Ayni damda musobaqa o'z yakuniga yetdi va bu yerda hozir musobaqa o'qituvchilari o'quvchilarimizga misollarni namuna sifatida ko'rsatib berishyapti. Qanday o'tdi, qanday o'tmadi, mana shu kabi savollarga javob topishyapti. Ko'rishinglar mumkin. Hozirgina hakamlar hay'ati natijalarni e'lon qilishyapti va ayni damda taqdirlash marosimi bo'lib o'tyapti. Asqarova Zaynab. Afrom Behruz. Rasulova Bibisora. Demak, olimpiadamiz davom etadi. Keyingi sonida hammalaringizni kutaman. Hamma yana qatnashib, yana ham o'rinlar sonimiz ko'payishini istaymiz. 2-chi o'rin 2-ta, 1-chi o'rin 2-ta, 3-ta bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'ylaymanki, ota-onalar bilan hamkorlikda ishlasak, yaxshiroq natijalar chiqarib olamiz. Rahmat sizga. Rahmat. O'g'lingiz chet elga borib, o'sha xalqaro olimpiadalarda ham sovrinli o'rinlarni olishiga qanday qaraysiz? Kelajakda xudo xolasa undan yuqori natijalarga erishsa o'zini ham tilakdoshman. Xudo xolasa Amerikada o'qish tilakdoshman. Kelajakda qaytib kelib, respublikamizda moliya vaziri bo'lish niyatim bor. Deb o'zini aniq qilib, nasib qilsa harakat qilyapti xudo xolasa. Lider 2.0 olimpiadasi yoqdi. Mana 2-chi o'rin olgan bo'lsam ham uncha xafa bo'lmayman. Keyingi olimpiadalarda xudo xolasa 1-chi o'rin olishga harakat qilaman. Xursandman 3-chi o'rinni olsa ham. Chunki o'zida qiziqish bor. Bizi o'sha 3-4 oygina bo'ldi tayyorlanib boshlaganiga. O'shanda shunaqa natija. Agar o'sha 1-chi, 2-chi o'rinni olgan bola kabi 5 yoshidan berganimizda bolam bugun 1-chi o'rinni olardi deb o'zimga anaqa qildim. Bundan keyin to'xtatmaydilar, yana o'qiydi, tayyorlantiramiz. Men natijasidan xursandman. Avvalambor mana shu Target o'quv markazining ustozlariga, tashkil qilgan rahbariyatiga minnatdorchilik bildiramiz. 300-chi maktab nomidan, o'qituvchilar nomidan. Juda yaxshi tashkil qilingan maktab bosqichi bo'ldi. Undan o'rin olgan eng yaxshi har qaysi maktabdan 4-ta 5-tagacha bola kelgan. Bu mana tuman bosqichi bo'lyapti. Hozir tuman bosqichida mana o'zimiz ko'rib turibmiz. Sovg'alar, rag'batlantirish hammasi chiroyli. Xudo xohlasa keyingi bosqichlarda yana ham 1-chi o'rin, 2-chi o'rin, 3-chi o'rin olishlarga shogirdlarimizga yordam beramiz.